tanlovni birinchi qadami do'stlar bu bizning olgimiz. Uni agar biz bloklasak, tikanni bobos singari biz butun hayotimizni bloklashimiz mumkin. Hattoki o'zimizni nobud qilishimiz mumkin ekan. Agarda biz bu blokni ocha olsak, biz muvaffaqiyatlarga ko'milib yashashimiz mumkin ekan. Ya'ni Allohni xohishi insonga berilgan tanlovning qaysi bir tanlanishidan kelib chiqar ekan. Insonda ikki xil taqdir bor ekan. Qaysi birini tanlasa, Alloh shuni beradi. Xulosa, men sizga hozir parallel ilmiy faktlarni va dindan olib sizga tushuntiryapman. Bu hammamiz bizga tanish bo'lgan narsalar. Keyingi slayd. Agar keyingi slaydni qarasak, olimlarni, psixologlarni, metafiziklarni, demak, umuman fiziklarni, matematiklarni, ko'plab meditsina xodimlarining ilmiy tadqiqotlaridan olingan xulosalarni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni inson avvalo o'zini anglashi kerak. Mana qa. Hozir siz shu yerda o'tiribsiz. Balkim siz bu yerda emassiz. Ya'ni tanangiz shu yerda, ongingiz, xayolingiz boshqa joyda bo'lishi mumkin. Ya'ni siz shu yerda o'tiribsiz. Siz hozir xumoridan chiqib qayerga borishingiz haqida yoki qanday kelganingiz haqida o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin. Yoki ertangi uchrashuvingiz, yoki uyingizdagi nimadir yumushingiz esdan chiqqanini o'ylashingiz mumkin. Do'stlar, hozir siz shu yerda bo'lishingiz kerak. Siz o'zingizga aytishingiz kerak, men Xumoriyadaman. Men Rubin marafonidaman. Nimaga bu Rubin marafoni? Demak, bu yerda Rubin darajasidagi bilim tajribalar beriladi. Men bu tajribada olib ketishim kerak. Demak, bu yerda muvaffaqiyat doirasi tashkil bo'ldi. Bu muvaffaqiyat doirasida yashashim kerak. Bu bitta misol. Va sizni har bir kuningiz, har bir daqiqangiz xuddi shunday o'tishi kerak. Yani o'zingizni anglashingiz kerak. Qayerdasiz? Avvalo o'sha yerda bo'lishingiz. Va ana shu yerda 100% bo'lib, o'sha bo'layotgan prosesdan maksimum foydalanishingiz kerak. Siz yashayapsizmi? Baxtga to'lib yashang. O'tmishni unuting. Kecha bu kechagi kuni. Ertaga hali yuz bergani yo'q. Siz bugun yashashingiz kerak. Bugun sizda nima bo'lyapti? Hozir nima bo'lyapti? Bilim olyapsiz. Sizga ma'lumotlar berilyapti. Bu ma'lumotlarni bukka deb so'rib oling. Shimi bor. Keyin buni analiz qilasiz, tahlil qilasiz. Hozir shu yerda bo'ling. Ya'ni har kuni biz ana shunday